Buxoro viloyat, Peshku tuman, Navoiy quruq mol bozoridan. 18 yanvar 2026 yil, yakshanba kun. Qo'y qo'zilardan boshlaymiz. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu? 1 million 200 dan, ha? 1 million 200 dan. Qisir ham bular. 800 ming savdo bo'lyapti. Xo'sh. Assalomu alaykum. Ikrom aka. Ayting biror narsa. Qo'ying, qo'ying, kerak emas, militsiyaga beradi ertaga. Nechi pul ekan bu? 34 beraman. Ya qo'y ber. Ha, Mana shurada. 35. Buxoro Abzor. Salom berasizlar, mana aka. Hech nima yo'q, salom beravering, hech kim ishi yo'q. Olg'a. Bu nechi pul? Buni 35. Nechidan savdo bo'ldi bular? Ha, 34. Bu qo'zmi bu? Yo'q, qo'chqor bu. Ha. Namchkasi bor ekan. Keyingisi. Nechi pul ekan bu? Assalomu alaykum. 22 pul berdik, akajon. 22 million. Aha. 28, 22 qilyapsiz ha bunga. Akamiz 22 million so'm pul, 22, 2 million 200 bergan. Nechi pul bo'lsa berasiz? 28 bo'lsa berasiz. Qisir, ha? Qisir ekan. Mayli, bozorda bersin. Keyingisi. Nechi pul ekan u? Nechi pul? 4,5dan, ha? Bozor nechi berdi? 4dan berdimi? Bunisi 3,5, bunisi 4,5. Bu nechi pul? Bu 3 yo'q. 3 million. 2 million 400. Qisir, ha? Bo'g'izmi? 2 million 400 qilyapti bozor. Nerdan ko'ramiz endi? Buxoro Abzordan ko'rasiz. YouTube, Instagram ham kirib ketadi o'sha yerda. Ikkovida ham bor. Mayli, bo'ldi. Nomer qo'yasizlarmi bunga? Shart emasmi? Bo'ldi. Nechi pul ekan bu? 3,5 million mana. Savdo bo'lyaptimi? Nechi pul? 3 million, ha? Bunisichi? 28. Oldingiz, ha, 28. 28 ga olibdilar mana. Ko'rasiz. Zo'r. Ana shuni bittasi yon qilish kerak edi. Tamam. Bular nechi puldan? Assalomu alaykum. Olingan, ha? Olingan joyda keldik, mana ko'rasizlar. Nechi puldan oldingiz? 4 million 100 dan общий, ha? Qisirmi? Bo'g'oz ekan. Zo'r olibsiz. Bular nechi pul ekan, aka? 14, 1 million 400. Bunisi? 5 million. 5 million. Assalomu alaykum. Qanday? Ishlar yaxshimi, tinchmi? Ha, oldingizmi, aka? Sotamiz, aka. Ha. Bu ona bola, ha? Ona bola. Bolasi zo'r yetibdi, lekin ichi yana bo'g'oz bo'lsa kerak. Bo'g'oz, aka. Bormi yana bundan? Bor, aka. Bering nomerini. 99 99lik 061 061 65 19. 65 19. Mana akamizga bor, yana ko'rasizlar, shirbozchan. Mayli, bozoringiz bersin. Mayli, sog' bo'ling. Bu nechi puldan? Bular 3 milliondan. 3 milliondan. Bozor nechi berdi, aka? Bozor 54. 12 54. 5 50 million 400 ga. Ha, 5 million 400. Biri tagal, biri urg'ochmi, ikki ham tagal. Ikki qo'chqor. Bu nomer qo'yasizmi? Shart emas, ha? Mayli. Ketdik. Aka, nechi pul ekan bu? Bu 28. 2 million 800. Bozor nechi berdi? Bozor 26. 26 bergan. Xo'sh, zo'r. Gechi nechi pul ekan? 2 million. Bozor nechi berdi? Savdo bo'lyaptimi? 18 ga savdo bo'lyapti gech. Bu yerga oyoq qo'yadigan joy yo'q, akalar, ko'rasizlar. Keyin erta gap so'z bo'lmasin. Ana, ko'rasiz. Hamma joy tintik. Xo'sh, bu nechi puldan? 35 dan nima? 35 dan. Bittasi tagal, ikkovi ham tagalmi? Bozor nechi berdi? 29. 29 dan so'rayapti. Nomer qo'yasizmi, aka? 88 Aha. 7 3 93. Bo'ldi, hadi. Bunisi nechi pul ekan? Buxoro Abzor. Nechi pul ekan, aka? 1,5 million. Sarka, ha? Bozor nechi berdi? Bozor narxi 1 million 1 million 200 dan. Nomer qo'yasiz sarkaga? 91lik. 91lik. 241 75 07. 75 07. 07. Mayli, bozoringiz bersin, aka. Nech pul bo'ldi bu? Champlik 1,5 million. Savdosi qancha bo'ldi? Sarka. Bu nech pul ekan? Assalomu alaykum. 22. 18 savdo bo'lyapti, ha? 20 kilo go'sht qiladi deyaptilar, aka. Nech pul ekan? 2,5 million degan. 2,5 million. Siz nech pul qildingiz? 1,5. Zo'r. Qo'yni olamiz hozir. Nech pul ekan bu? Nech pul ekan? 4,5. 4,5 million. Qani savdo? Ana bo'lib pul savdo. Pul sanab o'tir. Oy. Bo'ldi. Qaysi biri savdo bo'lyapti? Mol qilasan-ku, pulish yaxshi. Qani? Buxoro Abzor. Mana savdo bo'lyapti, qo'y. Qisirmi, bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz ekan, nech pul? 3 million 500 oldi. Qanchaga? 3 million 500. Olingan joyda, savdo bo'layotgan joydan oling. Unisichi, sarkicha? Yana ebe. Mana baraka bo'ldi, baraka. 3 million qanchaga baraka bo'ldi? 3 million 500 ga. 3 million 500. Sarka nech pul? 1 million 700. 1 million 700. Ey, yurishga joy yo'q, ey. Yurishga joy yo'q. Xo'sh. Bu aka ona bo'ladimi? Nech pul ekan? 5,5 million. Bozor nech berdi? 45 bergan bozor. Bozor ko'p mol kirgan, ha? Ey bloger aka. Ha. O o'loqchani bilan birasiga o'ling, bu вообще bichilgan права nimaga? Qani, qani. Ketsa bo'ladi-da. Tandirga ketsa bo'ladi. Haqiqatan ham to'g'ri. Yana qarang, tandirlikda bo'lsa ham. Qarang. Nech pul ekan bu? Buni qarang. Mana. Bir 14 ta go'shti bor, shu 14 millionga beraman. Gap ochiq. 1 million 400 ga berasiz. Million 400 da. Nomer qo'ying. Ha? Nomer qo'yasizmi? Nomer qo'yaman. Ayting. 91lik 91lik 416 416 70 80. 70 80. Adres Adresi Navoiy Kuruk. Navoiy Kuruk. Mayli, bozoringiz bersin. Bu nech pul? Savdo. Savdo bo'lyapti, savdo. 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 Xo'sh, nech pul bo'ldi? 4,5 million. 4,5 million naq. Qo'chqor. Egasi 5 million deyapti. Yurib ham bo'lmaydi. Egasini ham oling. Egasini oling. Mana egalari. Egasi kerak bizga. Baraka ko'y. Necha kilo chiqadi примерно? Go'shtini 40 kilo go'sht. 40 kilo go'shtga pul beryaptilar mana Qo'chqor. Sot bering. Bering, man ketay. Ha, baraka. Ashkuniyat baraka. Ashkuniyat. Yerga tushsa ketolmas. Ha. Pul, pul. Nech pul bo'ldi bu? 21 million ikkovi. Bu nech pul bo'ldi, aka? Ey, champul chut. Noynim, inachi. Bizni aytmadi. Bering, man ketay. Buni ko'ramiz, baraka bo'lyaptimi? Nech pulga baraka bo'lyapti? Bu 5,5 million. Ikkovini 5,5 million. Baraka qiling. 5,5 ga ikkovi. Realni savdo. Bu nech pul? Aka, nech pul? Ana yana bitta baraka. Bu nech pul bo'ldi? Bitta tuqqan bu. Ketdimi o'loq? O'loq sotildi, короче. Telefon qilib o'tirma. Сразу. Buxoro Abzor. YouTube, Instagram ham bor. Buxoro Abzor. Aka Sunat, aka Sunat, nech pul bo'ldi bu? Men ketay. 5,5. Siz necha berasiz? 4 million 600 ga baraka. Bosing. Bosing, men ketaman. Bosang. Odamlar televizorga pul berib chiqolmayapti. To'g'ri. Bepul chiqolmayapti. Короче, baraka bo'lmadi. Qani echki? Echki. Echki. Nech pul ekan echki? Millionini 1 million pulimiz. 1,5 million. Savdo bo'lyaptimi? Sizmi? Mana. Ha, bu kishi savdo qilyaptilar 1 millionga. Ha? Bu yoqni bitta olingizlar videoga. Mana ey, sharoit yo'qligidan timtik bozor tiqilinch ekan вообще. Ey, Qaysi kanal? Buxoro Abzor. Aka, bering o'xshasa. Bering. Nech pul bo'lsa berasiz? 1 million 200 ekan. Ana 1 million 200 qo'shing bo'lmasa. Keyin. Bular ekan bular? 4,5 dan. Bozor nechi berdi? 3,5 dan bergan. Ana baraka bo'lyapti. Nechi pul bo'ldi aka? Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi. Bitta torting bu yoq. 24 ga baraka bo'ldi. Tagalchi ha? Tagalchi. Mayli, zo'r bo'ldi. Savdo ishlosmi aka? Nechi puldan? Buni aka 36 so'radilar qo'chqor. Aha, sal Buni 29 so'radilar. 29 buni. Ha? Qo'chqor nechi pul? Bu Xo'roz. xo'roz. 150 ha? Bunday qilgan bitta ko'raylik qani. Ismi nima? Taysonmi? Mana Tayson ekan. Telefonmi? Telefon ekan. Bozor nechi berdi bunga? 100. 100 mingga bermagan. Nomer qo'yasizmi bularga? Yo'q. Shart emas, ha? Aka ana shu xo'rozdan bo'lagiga Oldim men buni. Xo'sh, mubaraka bo'ldi. Keyingilari. Qaysi bir baraka bo'ldi aka? Baraka bo'ldi. 38,5 ga. Bugun bozor zo'r o'rtoqlar, baraka bo'lyapti. Faqat barakani olamiz. Nech pul bo'ldi aka? 3,5 dan ha? Bittasi qo'chqor, bittasi urg'och moda. Bormi yana? Arabi so'raganlarga arabi ekan mana. Bormi yana aka? Yana bormi? Yo'q. Ikkita bor ekan. Ha, nech pul? Ana bu ikkitasi. Bular 6 million. 6 million. Bozor nech berdi? Bozor arzon so'rayapti. 5 million. 5 million ikkovini so'ragan. Bunisichi? 3 million. 3 million so'm. Bu ham sizdanmi? Bu sizdan ha? Nech pul bu? 2,5. 2,5. Nomer qo'yasizmi? Nomer ayting. 93 Aha. 458 458 306 36 86. Mayli aka, bozoringiz bersin. Keyingisi. Nech pul ekan aka bu? 3 million. Bozor nech berdi bu? Endi ko'rasiz. Aka bu ona bola nech pul edi? 2,5 ona bola. Men bir o'zini aytman, mana bolasi ham bor ekan, bolasi erkak ekan. Zo'r. Bunisi nech pul? Assalomu alaykum. Sotmaysiz. Unisi nechi? Nech pulga oldingiz? 16 ga olingan variant. Bunisichi? Bitta bor ekan. Bu nech pul? 4 million aka. 4. Bozor nech berdi? 38 38 so'ragan. Nomer qo'yasizmi? Bale, chatmas. Buni qaranglar ey. Bunga baho beringlar bunga. Nech pul ekan? Aka nech pul ekan bu? 7,5. 7,5 million. Bolasi bir dunyo ekanda lekin. Bitta shuni. 7,5 million onasi bumi? Bozor nechi berdi? Ha. Savdo qilib 66 qilib. Akamiz savdo qilyaptilar 66 ga. Buni olmadi. Zakon chiqadi. Ha ben uni qanday olmay buni adil qilish kerak uchun. Adil qil, zakon chiqadi. Ha, mana. Ha, chiqadi. Buxoro Abzor. Buxoro Abzor. Nech pul bo'ldi aka? 2,5 ga ana ona bola. Yo'q. 6,5 million. Buxoro Abzor. Instagram, YouTube. Ha? 6,5 million. 6,5. Bu nechta tuqqan aka? 3 qo'l. 3 qorin. Mayli bozoringiz bersin. 6,5 million. Savdo. Savdo. Nech pul bo'ldi? Sizni olaman, buni olaman. Aka, ina naqal qaysi yerdan egraman shunga. Ebe. Odam o ekasini fahmid odam o. Incham pul bas, nech pul bu? 4,5. Bunisi-chi aka? Ha? 3 million. Bozor so'radimi? 38 27. Nomer qo'yasizmi aka? Shart emasmi? Mayli, soting akajon. Bular nechi puldan ekan aka? Sotish oldingizmi? 4 milliondan. Bozor nechi berdi? Bozor 3 million yarim. 3 million 3,5. Mana nechi puldan kechilar? 1 million 800 ga 1 million 600. 1 million 800 ga 1 million 600 ha? Ikkovi ham bo'g'iz ekan. Bozor nechi qildi aka? Bozor 3 ga beramiz. 33 ga bermagan akamiz. Nomer qo'yasizmi bularga? Ayting, ayting. 94. 546 Aha. 48. Ikkovini 33 ga bermadik. Qo'yasiz nomer. Shart emas, ha? Mayli, bozoringiz bersin. Reklama qilaylik, mol sotayapmanda. Qani? Ana shu, ana shu. Milisaga bermaydimi? 300 ta, yo'q, 300 ta moli bu. 300 ta moli bor. Ismi nima? Agar klient Bozor. bo'lsa agar burib bersin. Bozorni mafiyasi shu, ha? Ha, ana shu. Bitta rasmga olaylik, qo'l ko'tar. Tamom, chiqding. Radarga tushding sen. Ofanlar deb qo'ying. Ofandar. Bular kimdan ekan ha? Olingan. Kimdan aka? Sizdan bular? Egasi yo'q.